Rivoyat qilishlaricha bir miskarning xotini qazo qiladi. U bolalarini o'gay ona qo'liga topshirishni istamay, ularni o'zi boqishni ma'qul ko'ribdi. Lekin ham ustachilik qilib pul topish, ham uch farzandini yuvib tarash uni charchatib qo'yib, Shayx Sayyid Alauddinning oldiga maslahatga boribdi. Biror bevaga uylanaymi, qiz olaymi yoki eridan ajrashgan xotin ma'qulmi deb so'rabdi. Ko'cha boshida tursangiz, sizning bu savolingizga javob beradigan kishi keladi, dedi unga javoban pir. Misker ko'chada ancha kutib o'tiradi, lekin hech kim o'tmaydi. Faqat shu atrofda o'ynab yurgan 9-10 yoshlari chamasidagi bir bola kelib, "Ne yumushingiz bor edi? Anchadan buyon o'tiribsiz?" deb so'raydi. Shunda misker shu bolani aldab vijdonimga qarshi ish qilmay deb o'ylab, to'g'risini aytib qo'ya qolibdi. Biror bevaga uylanaymi deganda bola "O'zim bilaman" debdi. Yosh qizga uylanaymi deganida "O'zingiz bilasiz" debdi. Yoki eridan ajralgan xotin ma'qulmi deganda bola xivich otiga chuv deb ketib qolibdi. Misker kechgacha kutibdi. Boshqa hech kim kelmaganidan so'ng pirning oldiga qaytib, hech kim undan hol-ahvol so'ramaganini aytibdi. Pir nahotki hech kim o'tmagan bo'lsa deb so'raganida o'ynab yurgan yosh bola bilan bo'lgan suhbatini aytib beribdi. Shunda pir kulib, "Barcha savolingizga javob olibsiz-ku" debdi. Qanaqasiga hayron bo'libdi misker. Shunda pir, "Birinchi savolingizga o'zim bilaman" deb javob berganining ma'nosi shuki, beva ayol hamma ishda o'zim bilaman deb manmanlik qiladi. Ikkinchi savolingizga o'zingiz bilasiz deganining siri. Yosh qiz erini hurmat qilib, nima desa o'zingiz bilasiz deb turadi. Uchinchi savolingizga javob bermay otini chuv deb ketganligining sababi eridan ajralgan ayol oilada sal janjal chiqsa yoki qiyinchilik sezilsa, "Sen bo'lmasang boshqasi" deb ketib qolishi mumkin deb javob bergan ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.